Polniy proyektga olib qo'ygan Spark'imizga bitta baho berib qo'yinglar ko'rinishiga. Mana tashqi ko'rinishi, minimalizm, ko'p narsa, bachkana narsa qo'ymaganmiz. Mana oldidan boshlaymiz. Maksimalniy заводской narsalarni olib qolganmiz. Faqat faraga bilet, tumankaga bilet, atkilarni bilak piyani qilib, tegi krugom obves taqib berganmiz. Bodikit deydi bir xil obves deydi. Tonirovka qilib berganmiz. Polirovka qilib berganmiz. И полный o'shini shunki bo'lgan, o'sha gruplari bilan polniy tochib tashlab qilingan. Tashqi ko'rinishda takoy, lekin ichkariga kiradigan bo'lsa, o'zi boshqa dunyo. Mana bu stoykalarni ko'ryapsizlarmi? Materialni trekkerlarda bo'ladi-ku, stoykasi. Xuddi shunaqa narsa qilib berganmiz bunga. Xo'p, ichkarida endi bitta baho berib qo'yinglar. Hozir men buni soat qilib ko'rsataman. Shundan keyin baho berasizlar. Mana. Ana endi boshqatdan kiramiz, deydi. Apshipkamiz звездный neba qilingan. Sideniy управлениyalar, обогревlar hammasi ishlaydi, hammasi. Mana sideniy управлениyalar ko'rsanglar bo'ladi. Podgaloniy ko'rasizlar. Hammasi ulangan. Podgaloniy, bu yoqda mana avtomankalari. Qale. Hop, sideniyaning o'zi ham mana oldi, orqa qo'lni yuradi. Sideniyaning daji orqasida podsvetkalargacha ulangan, ko'rasizlar. Sideniyamiz e'tibor beringlar. Spark'ga ko'pchilik Mercedes'ni qo'ya olmas ekan. Mana biz lekin shu narsani qildik. Spark'ga odam o'tiradigan qilib, Mercedes'ning barlari bilan keyin Sideni polniy tikilgan, Genesis fasondan olingan, perforatsiyali eng qimmat natli ko'jadan qilib berganmiz. Apshipkalarga ham xullas apshipkalarni hech qatida plasmas detal qolmagan. Hamma yog'i koja yoki alikantari tortilgan. Mana buni ham ko'ringlar. Yong'in alikantari, ichkarisi koja. Bundan tashqari remenlarigacha polniy qilib berganmiz. Patalon endi отдельный tema. Звездный bilan ko'rasizlarmi? Yulduz o'tadigani, bu rang o'zgaradigani, pat muzika qilsa ham bo'ladi. Hop, karpetga keladigan bo'lsak, qora bilan kalibratsiya qilganmiz. Tepalari mana polniy alikantari. Qimmat, yaxshisidan qilganmiz. Hop, monitor qo'yib berganmiz. 220 deflektor. Soatlariga ham alohida e'tibor berib qo'yinglar. Ferrumlar, skorostlar, mers bar. Как положено. Xullas bu odam pultdan звездный va. Hop, bitta joystikka baland pastlar berganmiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Joystikdan bemalol qurollar qo'yiladi. Rulli ham polniy управление, tablo terib berganmiz. И tabloni ham bilak piyani qilib berganmiz. Hop, har bitta detalga alohida mehr berilgan, ko'rib turibsizlar. Hop, Malibu plafon qo'yilgan. Bu yoqda ham mana Malibu ruchkalari bilan birga yonadigan. Hammasi Malibuniki bo'lgan. Mers, Malibu, Spark, xullas gibrid. Hop, apparatura yig'ib berganmiz. Polniy bunga. Hop, shuni bitta qo'yaylik. Bitsin. Hozir internet ishlasa bo'ldi chiqadi. 4 ta kolonka. Ortaga yasab sani kolonka qo'yilganmiz. Edifier subwoofer. Orqani ham qaranglar, такой скромный variant. Super. Mashinamiz qilgan mehnatimiz sizlarga ham yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, bizga podpis tashlab qo'yinglar. Xudo xolisa shunaqa proyektlarni shu kanalga endi qo'yib boramiz. Bu Comavto Kadifa filialimizda mana shunaqa katta proyektlar qilamiz. Mercedes'dan qaranglar. Shunaqa o'zimga yoqdi, mana shu mashina bor, skromniy chiqdi, lekin uncha joyda ko'rmaydigan navruz bo'ldi mashinamiz, to'g'ri. Xudo xolisa hozir egalariga mashinani topshiramiz. Qilingan ishlar hozircha shular. Nimadir qolib ketgan bo'lsa, yana bir video qilamiz alohida. Hop, bundan tashqari vaqtda yana bitta jentramiz xuddi shu proyektga olib qolingan. Bu ham boshlangan, xudo xolisa tez kunda tugatamiz. Mana sizlarga rangini primerni tushuntirib qo'yaman. Bu ham kalibratsiya bor, ikki rangda. Bu birinchi rangi mana karpetkasini qilib qo'yganmiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Tez kunda jentrani ham qo'yamiz. Spark yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, bizga obuna bo'lishni unutmanglar.